Energetika mavzusiga o'tamiz. Mazkur soha butun dunyoda dolzarb masalaga aylanib bormoqda. Shu bois O'zbekistonda ham muqobil energiya tarmog'ini rivojlantirish uchun so'nggi 3 yilda 8 milliard dollarlik to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb qilindi. Birgina Toshkent viloyatidagi 1420 ta ijtimoiy soha obyektlariga yil yakunigacha quyosh panellarini o'rnatish rejalashtirilgan. Misol uchun o'tgan yili Chirchiq shahridagi 6 ta maktabga qayta tiklanuvchi energiya qurilmasi o'rnatilgan bo'lsa, bu yil yakunigacha yana 6 ta o'rnatiladi. Bu bilan 40%gacha elektr energiyasini tejash imkoni paydo bo'ladi. Chirchiq shahrida jami 25 ta umumta'lim maktablari bo'lib, 2022 yilda 6 ta maktabga har biri o'rtacha soatiga 15 kilovatt elektr energiyasi ishlab chiqaradigan quyosh panellari o'rnatildi. Joriy yil yakuniga ko'ra yana 6 ta maktabga o'rnatiladi. Bunga 1 milliard 485 million so'm mablag' mahalliy byudjet hisobidan ajratilgan. 6 maktabimiz oyiga 15 ming kilovat foydalanayotgan bo'lsa, undan 6 maktabimizniki umumiy quyosh paneldan ishlab chiqarayotgan elektr energiyasi 6 ming kilovatga to'g'ri kelyapti. Shu bilan hisoblangan holda 40% elektr energiyasi tejalyapti. Quyosh panellari o'rnatilgunga qadar o'sha 6 maktabga yiliga 180 kilovat elektr energiyasi sarf qilingan bo'lsa, endilikda quyosh panellaridan olingan elektr energiyasi 72 kilovatni tashkil etdi. Bu bilan 40%ga energiya tejalishiga erishildi. Masalan, hozirgi turgan maktabimizdagi 25 kilovat o'rnatilgan, sababi binomiz katta, talab kuchli. Shuning hisobiga quvvatiga qarab turib, taqsimlab hisob tobini chiqarib, keyin o'rnatamiz. 3 maktabimizda 25 kilovatdan o'rnatilgan, 2 maktabimizda 5 kilovatdan va 1 maktabimizda 10 kilovatdan o'rnatilgan. 2023 yilga yana 6 maktabimizni rejalashtirganmiz. 2024 yilga kelib, Chirchiq shahridagi mavjud barcha maktablarga quyosh panellarini o'rnatish, yakunlash rejalashtirganmiz. 2023 yilgacha jami 12 ta maktabga sarf qilinadigan 360 kilovatt elektr energiyasining 40%, ya'ni 144 kilovatti ushbu muqobil energiya qurilmasi yordamida olishga erishiladi. Har bir maktabimizga perimetr, ya'ni maktabning hududlariga qo'shimcha 12 tadan aqlli chiroqlar o'rnatilgan. Kechki vaqtda ham elektr energiyasini sarf qilish iqtisodga o'tilyapti. Ushbu quyosh panellarimizdagi berilayotgan elektr energiyasi maktabdagi foydalanayotgan chiroqlar, kompyuterlar, oshxonada foydalanayotgan elektr pechlar va barcha shu elektr texnologiyalarini muntazam ishlashini ta'minlab beradi.